Barchaga assalomu alaykum. Bugun bitta konditsioner remont qilish jarayonini ko'rsatmoqchimiz. Konditsionerimiz Beko konditsioner invertorli 18 talik R32 freonda ishlaydi. Bu konditsionerimiz hozir freoni yo'q. Ma'lum sabablarga ko'ra chiqib ketib qolgan. Hozir buni biz zapravka qilamiz. Vakuum jarayoni ketyapti. Zapravkani R32 freon bilan emas, balki 410 freon bilan zapravka qilamiz. Xo'p, odatda ko'p qilamiz R410 bilan, sababi motorini o'ziga ham yerda yozib qo'ygan R410 R32 ga mos motor, ya'ni yog'lari mos kelaveradi, kapilarga ham to'g'ri kelaveradi. Shuning uchun shu R410 bilan zapravka qilishni ko'rsatamiz. Va zapravkamizni betarozi qilamiz. Ya'ni ko'rsatamiz qanaqa qilish kerak. Ko'rib turasizlar. Xo'p, vakuum jarayoni bizda tugab bo'ldi. Ancha bir yig'lanib turdi. Endi sekin shlanglarni chiqarib bunga ulaymiz. Xo'p, shlangni ulab oldik. Freonni ochamiz, mana yerdan ozgina produktga qo'yamiz. Ya'ni shlangga havoni chiqarib olamiz va nimani og'diramiz. Teskari ochasiz. Xo'p, konditsionerimizni yoqib oldik. Bu konditsionerga mana buni Premierda pulti ham tushaveradi. 16 gradusga qo'yib oldik. Xo'p, amperajni kuzatamiz. Amperajga qarab sekin motorimiz ishlashi bilan freonni ochishni boshlayveramiz sekin. Xo'p, motorimiz ishlashni boshladi. Bismillah, mana freonni ochyapmiz. Ozgina berdik. Yopamiz, kuzatamiz. Odatda mana bu trubkamiz muzlab oqaradi. Keyin obrotgalar tekshirib qilamiz. Manometrda ahamiyat berayotgan bo'lsalaring, mana bu strelka. Pastki nima bar, tepadagi psi degan. Ko'rib turibsizlar, mana bu trubkamiz muzlagan, hali erigan yo'q. Holatda yana ozgina beramiz bu yonda. Ko'p berib yubormasdan ozginadan berib sekin mana bu erish kerak. Hozir bizda taxminan bir 22 gradus atrofida havo harorati. Shuning uchun odatda 410 ga 9 bar beramiz, lekin hozirgi nimada bir 7,5 bar bersak kifoya qiladi. Mana sekin asta erishni boshlayapti. Mana shu obratkani ham ushlab bilsa bo'ladi. Endi amperajimiz mana shu holatda 343. Xo'p, mana hozir to'liq erigan yo'q. Bu degani ham 300 gram kamida, yo'q 300 gram beramiz. Primerni shu bilan rosa norma bo'ladi. Sekin erib ketadi. Obratga ham yaxshigina sovuyyapti. Shu holat. Mana atrof 22 gradus. Bundan chiqayotgan. Hop, manometrimizda mana 5, 6, 7, 7,5 bar atrofida ko'rsatyapti. Hozirda chiqayotgan haroratni ko'ramiz. 5 gradus. Xo'p, shuna qilib tarozisiz bemalol zapravka qilsa bo'ladi. R32 ning o'rniga 410 freon zapravka qilsa bo'laveradi. Amperajimiz mana invertorligi uchun amper
Потребляющий, ya'ni iste'moli 716 kilovat hozirda. Xo'p, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar.